Burchak to'pi Qodirovning zarbasidan so'ng va hozir yana bir urinish. Mana bunday harakatlar kuzatiladi. O'zi bor gap, mana bu zarba esa nimadir o'tkazib yubormagan bo'lsam albatta. Burxoniddin Sodiqovdan zo'r aldanma va Ro'zabonniki bu to'p albatta. Terma jamoa sobiq murabbiyi. Osiyo Kubogi Nascimento David to'pni oldirib qo'ysa, ishchatoq. Darvoza tomon yo'llagan zarba. Zarba yo'llanadimi? Yo'q. Ehtimol bilan o'sha ob-havo sabab bo'lsa kerak. Yaxshi. Darvoza ustuni. Bu sal oldin asosga ko'proq berilishimiz ortidan zo'r vaziyat deymiz. Aslida ulgurish reaksiya bu yerda futbolga qaraganda 2 barobar. Agar yolg'on bo'lmasa, ko'p masofa bilan o'ynaydi. Nascimento David oldinga chiqadimi yana? Burchak to'pi ishlab yuboryapti. Boyaga fikr yana imkon qadar tezroq harakat qilish kerak. Daviddan yaxshi. Ajoyib harakat, zarba, darvozabon to'pni qaytaryapti. Albatta imkon berishmaydi, ammo adolatli bo'lsa kerak bu natija. Ikkala jamoa ham ajoyib o'yin namoyish etishdi bugun. Va mana bu yerda esa baribir OKMK g'alabani uchun ham mana bu gol asos bo'lsa ne ajab. Nima dedingiz? Bu golni muxlislarga ham zo'r o'yinni taqdim etishdi, lekin hisob mana shunday ko'rinish olyapti. 3-4 OKMKning g'alabasi. Siz bilan uchrashuvda